Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Bugünkü mavzuyumuz Matris talebe ular üstü ameller. Demek dersler Matris'e tarif veriyoruz. Matris bu, uyuda geçer, cedval konuştaki ifade. Bu cedvalda emte satır ve ente üstünden ibaret. AIG elementler bu Matris'in elementleri değiller. Odatda matrislar katta A, B, S kabi harflar bilan belgilanadi va matrislarni quyidagicha ko'rinishda ham berish mumkin. Demak, M ta satr va N ta ustunga ega bo'lgan matris ekanligini bildiradi. Matrisaning elementlari odatda yoki haqiqiy sonlar maydonidan yoki kompleks sonlar maydonidan olingan bo'lishi mumkin. Agar matrisamizda satırlar ve ustunlar soni teng bo'lsa, ya'ni m n ga teng bo'lsa, bunday matrisaga kvadrat matrisa yoki n-chi tartibli kvadrat matrisa deb aytiladi. Ta'kidlash joizki, m ta satır va n ta ustunga ega bo'lgan barcha matrisalar to'plamini m m n k orqali belgilaymiz. Barcha n-chi tartibli kvadrat matrisalar to'plamini esa m n k orqali belgilaymiz. Bu yerda k yuqorida ta'kidlaganimiz kabi yoki haqiqiy sonlar maydoni yoki kompleks sonlar maydoni yoki umuman boshqa maydon elementlari bo'lishi ham mumkin. Agar matrisamizning satrlari va ustunlari soni teng bo'lsa, bunday matrisaga bir xil tartibli matrisa yoki teng tartibli matrisa deb aytishimiz mumkin. Ana endi matrisalar ustida amallar tushunchasini kiritamiz. Dastlab berilgan matrisaga transponirlangan matrisa tushunchasini aniqlaymiz. Demak, bizga A matrisi berilgan bo'lsa, unga transponirlangan matrisa deb quyidagi matrisaga, ya'ni berilgan matrisaning satrlarini, ustunlarini usullarini esa satrlari bilan almashtirishdan hosil bo'lgan matrisaga aytiladi. E'tibor bersangiz, bu yerda A11, A12 va hokazo A1 elementlar A matrisaning satrlari elementlardan iborat bo'lsa, aynan shu elementlar uning transponirlangan matrisasining birinchi ustunida joylashadi. Xuddi shunday, A matrisaning ikkinchi satrida turgan elementlar transponirlangan matrisaning ikkinchi ustunida joylashadi. Ana endi matrisalar ustidagi yig'inda amalini aniqlaymiz. İkkita bir xil tartibga ega bo'lgan A va B matrisalarining yig'indisi deb ularning mos elementlarini qo'shishdan hosil bo'lgan matrisaga aytiladi va A plus B kabi belgilanadi. Ko'rib turganingizdek, A plus B matrisa A va B matrisalarining mos elementlarini qo'shishdan hosil bo'lgan matrisadir. Demak, matrisalarning yig'indisi uchun quyidagi xossalar o'rildi. Birinchisi bu kommutativ xossasi deb ataluvchi xossa, ya'ni A plus B, B plus A ga teng. Ikkinchisi assotsiativlik xossasi, ya'ni A plus B ni C ga qo'shsak yoki A ga B plus C ni qo'shsak, har doim bir xil matrisalarga ega bo'lamiz. Endi nol matrisa va qalma-qarshi matrisa tushunchalarini kiritamiz. Barcha elementlari nollardan, ya'ni nol sonidan iborat bo'lgan matrisa bu neytral matrisa yoki nol matrisa deb ataladi. Nol matrisani aniqlaganimizdan keyin bemalol qarama-qarshi matrisa tushunchasini aniqlashimiz mumkin. Ixtiyoriy berilgan A matrisaga qarama-qarshi matrisa uning barcha elementlariga qarama-qarshi elementlarni olishdan hosil bo'lgan matrisaga aytiladi va minus A kabi belgilanadi. Ko'rish mumkinki, A ga agar minus A ni qo'shsak, biz neytral matrisani, ya'ni nol matrisani hosil qilamiz. Ana endi berilgan matrisani songa ko'paytirish amalini aniqlaymiz. A matrisaga lambda sonini ko'paytmasi deb quyidagi matrisaga aytiladi. Bu yerda lambda soni A matrisaning barcha elementlariga ko'paytirib chiqiladi. Endi matrisalarning ko'paytirish amalini aniqlamoqchimiz.
matrisalarını ko'paytirganda bitta narsaga alohida e'tibor berishimiz kerak. Agar ikkita matrisani ko'paytirishda birinchi matrisaning ustunlar soni ikkinchi matrisaning satrlar soniga teng bo'lgandagina bu ko'paytmani aniqlashimiz mumkin. Ya'ni bizga ikkita A va B matrisalar berilgan bo'lsin. Ko'rishingiz mumkinki, A matrisaning ustunlari soni n ta, xuddi shunday B matrisaning satrlar soni ham n ga teng. Bu matrisalarning ko'paytmasi deb shunday matrisaga aytiladiki, ko'paytmada hosil bo'lgan matrisaning i-inchi satr va j-inchi ustunida turgan elementlari quyidagi yig'indi orqali aniqlanadi. Ya'ni bu element AB ko'paytmaning i-inchi satr va j-inchi ustunida turgan elementni beradi. Belgilangan tarafdan ko'rinib turibdiki, ikkita AB matrisasini ko'paytirsak, ko'paytmaning tartibi m ga s, ya'ni ko'paytmada hosil bo'lgan matrisaning m ta ustuni, m ta satri va s ta ustuni mavjud bo'ladi. Endi matrisalar ustida quyidagi hosillarni keltiramiz. Bu hosillarning barchasini isbotini talabalar o'ziga ixtiyor havola qilamiz, chunki ularni isbotlari unchalik murakkab emas. Aytaylik, mana birinchi hosilasi bu, A matrisasini lambda soniga chap tomondan yoki o'ng tomondan ko'paytirish bu bir xil narsani beradi. Yoki distributivlik hosilasi o'rinli yoki bir aniqlash mumkin va hokazo. Bu hosillarning hammasini talaba mustaqil ravishda isbotlashi mumkin. Bundan tashqari yana bir muhim hosillardan biri ko'paytirish uchun assosiativlik hosilasi. Ya'ni bizga 3 ta matrisa berilgan bo'lsa, turgan gapki, 3 ta matrisaning ko'paytmasini aniqlashimiz uchun birinchi matrisaning ustunlar soni ikkinchi matrisaning satrlar soniga, xuddi shunday ikkinchi matrisaning ustunlar soni uchinchi matrisaning satrlar soniga teng bo'lishi kerak. Bu holda biz A B ko'paytmaga yana C matrisasini ko'paytirishimiz mumkin. Aksincha, ikkinchi tomondan avval B bilan C matrisalarni ko'paytirib, so'ngra unga A matrisasini ko'paytirishimiz ham mumkin. Assosiativlik hosilasi shundan iboratki, bu ikkita ko'paytma bir xil natija beradi. Lekin ko'paytma uchun kommutativlik hosilasi o'rinli emas. Ya'ni ikkita matrisani A ga B ni ko'paytirsak va B ga A ni ko'paytirsak, ikki xil matrisalar hosil bo'ladi. Bu mana bu misolda keltirilgan, mana biz A va B aniq matrisalar tanlaganmiz va A B ga B A ni ko'paytmasi teng emasligi ko'rinib turibdi. Bunday misollardan bir nechta keltirish mumkin. Bundan tashqari, matrisalarning yig'indisi va ko'paytmasini bog'lovchi quyidagi hosila ham o'rinli. Bu hosila distributivlik hosilasi deb ataladi. Ya'ni A B yig'indiga C matrisasini ko'paytirsak, u A ga C matrisasini ko'paytirilganini B ga C matrisasini ko'paytmalarining yig'indisiga teng bo'ladi. Ana endi yana bir narsa, birlik matrisa va teskari matrisa tushunchalarini kiritamiz. Ko'rib turganingiz, Y orqali belgilangan matrisalar, bu kvadrat matrisa, bunday matrisalar birlik matrisa deyiladi. Ko'rib turibsizki, birlik matrisaning diagonalida birlar joylashgan bo'ladi va uning boshqa elementlari nollardan iborat bo'ladi. Nu ma'lumki, ixtiyoriy kvadrat matrisa uchun quyidagi munosabat o'rinli bo'ladi. Ya'ni ixtiyoriy matrisani birlik matrisaga o'ng tomondan yoki chap tomondan ko'paytirsak, o'sha matrisani o'zini hosil qilamiz. Ana endi biz belgilangan matrisaga teskari matrisa tushunchasini kiritishimiz mumkin. Agar A matrisa uchun shunday B matrisa topilib, A ga B matrisaning o'ng tomonidan ham chap tomonidan ham ko'paytmasi birlik matrisani bersa, bunday matrisaga A matrisaning teskari matrisasi deyiladi. Va A matrisa teskarilanuvchi matrisa deyiladi. Ta'kidlashimiz joizki, barcha matrisalar ham teskarilanuvchi matrisalar emas, ya'ni determinanti 0 dan farqli bo'lgan matrisalar
tezkerlenuvchi matritsalar bo'ladi va A matritsaning tezkerisi odatda A minus 1 kabi belgilanadi. Hurmatli talabalar, bu matritsalar va ular ustidagi amallarning asosiy tushunchalari edi. Qo'shimcha tushunchalarni siz kerakli adabiyotlardan o'qib olishingiz mumkin bo'ladi.